Ham dam beradi. Mana bu narsani ko'ryapsizmi? Simjun. Simjunda boqqan odam o'zi biladi. Toza hisori. Hop, 3-4 oylik. Akalar, keyingi partiyamizga, xudo xolasa, yunga olingan, tayyor bo'lgan variantlari. Sizga qolayotgani boqish qolyapti. Xudo xolasa, akalar, 3-partiyamizga mana zo'rlari, chempionlar haqiqiy boqib, keyingi partiyamizga ozgina ozgina zo'rlari. Ular ham yunga olingan variantlari. Assalomu alaykum, Saroy kanali obunachilarimizni qo'llab-quvvatlab like bosib turuvchi aka ukalar, akalar, sizlar uchun xudo xolasa barrani вообще tinig'idan, toza simjunidan, yaltiraganlardan, mana bunaqa sariqni ham tiniqlaridan kelgan. Bitta-bitta like bosib, qo'llab-quvvatlab turinglar. Sizlar uchun arzonlardan, zo'rlardan chiqarishda davom etamiz. Bugun biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani O'ptumchilar qishlog'i, Saroy qishlog'ida, Saroyda ham qayta desangiz, Saroy sentrida Ibrohimjon ukamizni qo'y fermalaridamiz, akalar. Bitta-bitta like bosib, xudo xolasa, qo'llab-quvvatlab turinglar. Bugun hafta kuniga dushanba, 30-mart. Assalomu alaykum. Assalomu. Ibrohimjon, charchamang. Aka. Charchamang. Mazangiz yaxshimi? Olib kelib oldingizmi? Aka, zo'rlardan olib keldim. Xudo xolasa tiniqlardan ekan, ha? Barrani ham chempioni, 2026ning chempionlari. Chempionlar, aka. Oyoq qo'llari uzun ekan. Akalar, bu kichkina qo'zi emas, e'tibor beringlar. Butunlay variantida, aka. E'tibor beringlar. Hammasi oyoq qo'li uzun, bunaqasiga ham gazi ham uzun. Sifati zo'r. Olib, sizga qolayotgani boqish qolyapti. Maza qilib boqing. Ishqibozlarga bu. Lekin bu narsani ko'pchilik narxini o'ta qimmat qo'yapti. Bu narsa zoti bor. Hop, lekin Ibrohimjon o'ta arzon qo'yadilar. Mana bunaqa tiniqlari. Bitta telefonda ish bitirishadi, xudo Xudo xohlasa telefon qilasiz, ishingiz bitadi. Oldindan aytib qo'yay, bo'ladigan narx emas, kami bo'ladi. Hamma partiyadan savdosi bor. So'rash baribir so'raverasiz bemalol. Kam bo'ladigan narsa. Hammasi tik dumba, oyoq qo'llari uzun. Bunaqa ichida shalpi dumba, osilib ketgan dumbalar yo'q. Olib, maza qilib boqing. Buni yosh oylik qanaqa, Ibrohimjon? 3-4 oylik, aka. 3-4 oylik atrofida. 4 oylik atrofida. Lekin to'qligi ham dam beradi. Mana bu narsani ko'ryapsizmi? Simjun. Simjunda boqqan odam o'zi biladi. Toza hisori. Hop, 3-4 oylik atrofida. Hop, son nechta? Son, aka, 25 dona. Bir pachka. Bir pachka. Bitta odamning ishi, bitta sovlig'i bor. 24 ta qo'chqor, bitta sovlig'i bor. Bitta sovlig'i bor. 24 ta qo'chqor, общий 25 ta. Buni доставка si qayergacha bo'ladi Aka, 25 ta? доставка sini o'ylashmasin. O'zbekiston bo'ylab yetkazamiz. O'zbekiston bo'ylab yetkaziladi. Доставка dan muammo yo'q. Buni hop, endi bo'ylarichi, bo'yi? Bo'y, aka, 65, 66. 65, ular 70 Bo'yi ham tortilmaydi, xotirjam 70 sifatiga chiqadi. Tortiladi, aka, qo'ylar ko'rib. 65 plyusga berar ekanmiz, demak, 65 plyus olsin, yo'qsa. Undan kichkinasini ko'rmayapman-da men. 65 plyusga berilaveradi. Mana bunaqa sariqlarni ham o'sha tiniq varianti bor. Buni endi narxda eng qizig'i baribir. Eng qizig'i, aka, Доставка narxda. Yedikchisi. 7 aka, bir hafta garantiya, aka. Bir hafta sinovi bor. Bir hafta sinovi bor. Narxi u 36, 3,5 degan narxlar yo'q, aka. 34 dan bir joyga hammasini olasiz. 34 dan chiroyli narx yana kam bo'ladi. Aka, kamiga mana 33 dan. 33 dan. Xayri ham bor, aka, telefon Gap. qilsin. Chiroyli qilib o'tib ham. Barakasini bersin, gap yo'q. Akalar, 3 million 300 ming so'mdan zo'r narx bo'lyapti, akalar. Bunaqa katta qo'zini 3 million 300 dan, to'g'risi, hech kim qo'ygan yo'q. Bu narsa kichkina sut qo'zi emas, bu narsa o'zi Qo'zi katta emas, qo'y aka. bo'lib qolgan. O'zi pashti qo'y bo'lib qolganda bu narsa. Ozgina boqib turib, xudo xolasa, yemga tashlab qo'ysangiz bo'laveradigan narsa. O'zi telefonda ko'rinayotgan bo'lsa kerak. Telefonda katta narsa kichkina ko'rinadi, kichkina narsa katta ko'rinadi. O'shaning uchun kelib ustida ko'rganingiz yaxshi. 3 million 300 ming so'mdan оптом iga. Оптом olishda qarang, Ibrohimjon. 5 ta yo 10 tani tayoq tashlab olsa ham ketaveradi, a? Tayoq tashlab olsa ham ketaveradi, aka. Gap yo'q. Ikkiga bo'lib olsa, ikkita do'st ikkiga bo'lib olsa ham bo'laveradi, aka. Gap Оптом ketaveradi. Asli 3 million 300 dan, to'g'risi, narx qulay bo'lyapti. Shoshilib aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Keyingi partiyalarimizga navbat. Akalar, keyingi partiyamizga, xudo xolasa, yunga olingan, tayyor bo'lgan variantlari. Sizga qolayotgani boqish qolyapti. Xudo xolasa, ha, ozmozdan bir piyoladan berib tursangiz ham ko'taraveradi. Bu narsa bir chimdim o'tga ham to'yadigan narsa. Qo'zi hali. Lekin olib boqsangiz, birorta nevarangiz bo'lsa yo bir qanaqadir farzandingiz bo'lsa ham dalada aylantirib chiqadi. Bir soatda to'yadigan narsa-da bu. Har xil o'sadi, semiradi, har qanaqasiga foyda qiladigan narsa bu narsa. Katta qo'chqorni olib, to'g'risi yemlashga ancha narsa расход i bor. Bu narsani расход i yo'q. Oling, boqing, maza qilib, hop, bitta qo'chqorni puliga ikkita yo uchta, to'rtta olib qo'ying, maza qilib boqasiz. Buni yosh oyligi qanaqa? Ibrohimjon, 2,5 oylik aka. 2,5-3 oylik Bo'ylari atrofida. 65 ga olishaveradi. Bo'ylari 65. Yedishtiga sinovi bor. Bir Bir hafta hafta. garantiya aka. Доставка si bor buni ham. Havoda yuqqa kasalliklarga javob berdi o'zi Gap yo'q. yetisiga. Akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Endi qizig'i baribir narx bo'ladi. Bu tomonga o'tkazingchi yurmayapti yaxshi. Agar videoda yaxshi ko'rinmagan bo'lsa, telefon qilasizlar, videosini tashlab berishaveradi. Lekin qo'ylarda kalla taraflarini ham ko'ryapsizlar. Bundan oqqan netgani yo'q. Hammasi sifati zo'r kashtan variantlari. Bunaqa kashtanlarni topib olish ham oson emas. Uyingizga tayyor kirib boradi. Без расход narsa. Xudo xolasa без расход boqasiz. Qani, bitta narxda. Qo'lni berguncha aka. Ha, chiroyli qilib 3 million 200 ming so'mdan xayri ham bor aka. Bir joyga emas. 3 million 200 dan xayri bor. Hammasini bir joyga olganga 3 million 200 mingdan xayri bor aka. Mana bu boshqa gap, gap yo'q. Akalar, 3 million 200 ming so'mdan xayri bor. Xayri qancha endi buni? Aka, telefon qilsa o'tib beramiz. Telefon qilishadi, xudo xolasa o'tib berasiz, a? Akalar, aloqaga chiqarasizlar. 3 million 200 ming so'mdan yunga olingan kashtan svet zo'rlardan. Son nechta dedingiz buni? Son aka 16 bor. 16 bosh. Ozgina, ozgina. 2 dona sovliq bor. Aloqaga chiqarasizlar. Keyingi partiyaga navbatni beramiz. Xudo xolasa akalar, 3-partiyamizga mana zo'rlari, chempionlari, haqiqiy boqib maza qiladigani, O'ta go'zallari. go'zallari. Nechta qo'chqor, nechta sovliq bu? Aka, bu 15 ta 15 ta. 16 bitta sovliq bu. 15 ta qo'chqor, bitta sovliq. Общий 16 ta. Общий 16 aka. Soni 16 bosh. 15 tasi qo'chqor. Bitta sovlig'i bor. O'sha bitta sovliqni narxida ketadi, xudo Bitta xolasa. sovliq narxida ketadi aka. Quloqlari ham uzun-uzun, toza Quloq simjon. butun variantida. Quloqlari butun variantlari. Ularni olib Bo'ylari aka oz-moz, xudo xolasa 2 oy, 3 oy boqib turib, sekin yemga tashlab qo'yaverasiz. Bo'yi o'sib oladi. Hozir ham bo'yi нормальный. 60 plyusga olishaveradi aka bo'yini. 60 bil, 60 plyusga ketaveradi bo'ylari. 2,5 3 oylik. 2,5-3 oylik atrofidagi qo'zilar. Sifati zo'r ekan, lekin hoji aka, olib qo'ying. Maza qilib boqishadi, xudo xolasa uydagilarga ham aytsangiz, po'choq bilan ham, uydagi po'choqlar bilan ham to'yaveradi bu narsa. Baribir Ibrohimjon narxi bilan bo'ladi hamma narsa. Aka, narxi arzon. Qani? Obunachilarimiz aka 3 million 100 ming so'mdan bir joyga. 3 million 100 dan. Оптом. Реальный. Реальный aka. Gap yo'q. Akalar, 3 million 100 ming so'mdan Dumbasi yo'q aka. Hammasi dumba. tanlab olishga hech qaysi partiyani aytmadik a. Hammasiga, Tanlab olish aka 50 ming plyusi bilan bor aka. hammasiga. Hammasiga. Gap yo'q. Akalar, tanlab olishga 50 ming so'm plyusi bor. Ko'pchilik 100 ming, 200 ming qo'yyapti, Bunaqa lekin baland narxi yo'q Ha. aka. Ibrohimjonda 50 ming so'm plyusi bor tanlab olishga. Aloqaga chiqarasizlar 3 million 100 ming so'mdan tanlab olsangiz 3 million 150 ming so'mdan ketyapti mana. Aloqaga chiqarasizlar zo'rlari. Bo'lmasa keyingi oxirgi partiyamizga navbat beramiz. Keyingi partiyamizga ozgina ozgina zo'rlari. Ular ham yunga olingan variantlari. Nechta ekan soni Aka, bir Ibrohimjon? pachka 10 dona. 10 dona. 2 dona sovliq, 8 ta qo'chqor aka. Narxi ham o'ta qulay. Bitta Narxini qo'chqorni yoramiz puliga aka, 3 ta, 4 ta bemalol olasiz, xudo xolasa. Olib qo'yib turib, uyingizga tashlab qo'ysangiz, xudo xolasa po'choqlar yeb ham katta bo'laveradigan variantlari. Xullas, bir so'z bilan aytganda foyda qiladigan varianti. Uyga tashlab qo'ysa bo'ldi aka. Bu necha oylik atrofida endi bular? Bu 2 2,5 oylik aka. 2 2,5 oylik atrofida. Gap yo'q. Ularni ham yedishtiga sinov bor, доставка si bor, ha? Доставка si O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab. Boshida so'radik, oxirigacha dumba bular ko'ring. Boshida so'radik, oxirigacha ketaveradi. Dumbalari ham akalar shalpa dumba yo'q, hammasi raketa dumba, zo'rlari. Buni hop, eng qizig'i baribir narxi bo'ladi. Aka, narxini yoramiz aka. Qani bir eshitaylikchi. Narxini yoramiz aka. Qani? 3 million emas, 2 million 900 mingdan bir joyga hammasini olgan. 2 million 900 dan. 2 million 900 mingdan real narx. Barakasini bersin gap yo'q. Akalar, 2 million 900 ming so'mdan nima deyapti? Zo'rlari. Aloqaga chiqarasizlar. Xudo xolasa qo'ydi soni serob, nechta desangiz olib kelib berishaveradi. Aloqaga chiqarasizlar, bo'lmasa videolarimizni yakunladik. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, laykni bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar, sizlar uchun arzonlardan chiqarishda davom etamiz.